Toshkent shahar Uchtepa tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi boshlig'i va tuman hokimi o'rinbosarlari boshchiligida dastlab huquqbuzarliklar profilaktikasi kuni tadbirlari doirasida amalga oshirilishi lozim bo'lgan ishlar belgilab olinib, mutasaddilar obyektlarga tarqalishdi. Uchtepa tumani hududida joylashgan umumta'lim maktablarida o'tkazilgan davomat va tig' tadbirlarida ertalab darsga kelayotgan o'quvchilarning sumkalari birma-bir tekshiruvdan o'tkazildi. Tadbir davomida 9 nafar o'quvchilardan o'tkir tig'li jismlar, elektron kalyan, kastet va telefonlarida pornografik ma'lumotlar borligi ma'lum bo'ldi. Shuningdek, o'quvchilar tomonidan surunkali dars qoldirish va darslarga sababsiz kelmaslik holatlari ham aniqlandi. Bular yuzasidan o'quvchilar rasmiy ogohlantirilib, ota-onalariga nisbatan qonuniy choralar ko'rildi. Shuningdek, Uchtepa tumani Birlik mahallasi hududida sayyor sud o'tkazilib, 13 ta ma'muriy ishlar ko'rilib, shundan 7 nafar huquqbuzarlarga nisbatan ma'muriy qamoq jazosi tayinlandi. Tuman huquqbuzarliklar profilaktikasi boshqarmasi profilaktika katta inspektorlari tomonidan tuman hududida jamoat tartibini saqlash va xavfsizlikni ta'minlash borasida olib borilgan profilaktik tadbirlar doirasida ma'muriy huquqbuzarlik sodir etganliklari uchun jami 216 nafar fuqarolarga nisbatan ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirildi. Olmazor tumanidagi Islom Karimov nomidagi Toshkent Davlat Texnika Universitetida ham huquqbuzarliklar profilaktikasi kuni doirasida talabalar o'rtasida jinoyatchilik va huquqbuzarliklarning barvaqt oldini olish maqsadida hamkor tashkilot xodimlari, ya'ni fakultetlar, yoshlar masalalari bo'yicha dekan muavunlari hamda tutorlar bilan birgalikda davomat va tig' tadbirlari o'tkazildi. Ijarada yashovchi talabalar yuzasidan hududiy profilaktika inspektorlari bilan hamkorlikda ish tashkillashtirilib, tutorlar orqali talabalarning yashash sharoitlari ham o'rganildi. Shuningdek, oliy ta'lim muassasalariga shaxsiy avtomashinada keladigan talabalar bilan profilaktik suhbatlar ham o'tkazildi. Talabalar o'rtasida turli huquqbuzarliklar va jinoyatlarning oldini olishda har bir oliy ta'lim muassasalarida alohida profilaktika inspektorlari faoliyati ham yo'lga qo'yilgan. Ular to'g'ridan-to'g'ri ushbu ta'lim dargohlarida talabalar bilan ish olib borishadi.